Shekspir aytadi, bu dunyo katta sahna, biz unda aktyorlarmiz deydi. Biz hammamiz aktyorlarmiz. Agar kimda kim men aktyor emasman desa, bilingki, u aktrisa. Mana bizlarni artist deydi. Artistsan sen deydi, artistsan. Bir nima ming qilsang ham artistsan sen, artistsan deydi. Artistlik qilma deydi. Artist deydi. Hayotda bizdan zo'r artistlar bor, ishonasizlarmi? Bizdan zo'r artistlar bor. Mashinani bir joyga qo'yyapman, u yerda стоянка yo'q, lekin soqov bolalar turib oladi, bilasizlarmi, стоянка yo'q joyga ham mana qilyapti, bunday qiladi. Shuni qo'ydimda desam, qarab tur dedimda, bo'pti dedi. Qaytib chiqdim, shuni mashinaga o'tirdimda, 2000 so'm pul bersam, 2000 kam, 3000 bering deyapti. Aytdim, yo'q, 3000 emas, 2000 yetadi, qachon borasiz? Ne ketyapsan? To'xtang aka, 3000 bo'ladi, haq ketavering. Gapirar ekan u. Aytdim, sen gapirasanmi dedim. Sen kam pul berganingizdan gapiraman aka deydi. Bozorda bittasi o'tiribdi, tilonchi, ikkita oyog'i yo'q ekan tizzasidan. Aravachaga o'tirib olgan, nogiron aravachasiga. Tilonchilik qilib o'tiribdi, tavba qilib, astag'firulloh. Bitta melisa keldida, boyagini dubinka bilan soldi-da. Butun bozordagilar dod devordi. Ayollar ayniqsa, "O, qanaqa odamsan? Kim senga forma bergan? Uyalmaysanmi shunga qo'l ko'tarishga? Shu nogironga kuching yetdimi?" deydi. Ana melisa ham yomon ekan. Ikkinchi marta yana dubinka bilan qars etib urdi. Boyagi o'rnidan sakrab turib qochdi, boshqa qarab. Padaringalar ikkala oyog'i ham bor ekan. Ana artist. Biz unaqa artistlik qila olmaymiz. Bolalarni maktabga olib ketyapman, bir lo'li turibdi svetoforda, homilador. To'xtadimda, bir 7 oylik bor endi, 7 oylik bor. Mana 4 ta farzandli bo'ldim, bilib qoldim o'sha razmeriga qarab. To'xtadimda 5000 pul berdimda, "Esalomon yengillab oling" dedim. Desam, "Rahmat. Ilohi 10,000. Ana shu bachamga berganingiz Xudodan qaytsa" deb duo qildi. 2 yil bo'ldi. Ko'pchilik tushundi o'zi. 2 yil bo'ldi, o'sha lo'li hali ham tuqqan yo'q. Onaxonga aytsam, tuyaga o'sha yegan bo'lsa kerak deydi. Tuyani butun yegan bo'lganda ham tug'ardi. Qarang, hayotda shunaqa gapga usta insonlar bor. Farg'ona tomonlarga mana bahorda borib qoling, Namangan, Farg'ona, Andijon, gullar shahri Namangan, Farg'onada ham mana ko'chaga gul ekadi, ko'chaga. Ko'chaga asfaltni kavlab gul ekyapti. Tekis asfaltni o'yib gul ekyapti. Asfaltga gul ekyapsiz, hokimiyatdan topshiriq bo'ldi-da, uka, hokimiyatdan. Voy, sariq kamzullarni kiyib olishadi, obodonchilikda ishlashadi-yu, tinmaydi. Yozda ham, qishda ham. Shuning uchun ham Farg'onaning yo'llari qanaqa toza, pokiza, Vodiyni ko'zingiz quvnaydi-da. Bir kun to'xtadimda, ataylab rahmat aytmoqchi bo'ldim. Hormanglar desam, duv etib o'rab oldi obodonchilik ishlaydiganlar. Sariq kamzul kiyib olganlar. Men aytdim, rahmat sizlarga dedim. Mana shu ko'chalarni ozoda qilayotganlar uchun, shaharni chiroyli obod qilayotganlar uchun ming rahmat sizlarga. Sizlarga haykal qo'yish kerak dedim. Desa bittasi askachi ekan, "Amazoxon bizga haykal kerak emas" deydi. Qo'ying deydi. Nimaga desam, u chang bo'lsa uni ham o'zimiz tozalaymizmi deydi. G'alati, o'zingni haykalingni o'zing artib yursang deydi. Voy, qabristonda obod qilgan ham savob ekan. Bir hoji akani to'ylariga bordik. U hoji aka endi saxiy odam ekanlar-da endi. O'zini yonidan 3 ta mahallada qabristonni obod qilib chiroyli qilib qo'yibdi-da endi. Qabriston chiroyli bo'lib turgani yaxshi baribir. To'g'rimi? Ba'zi qabristonlar ochiq turadi atrofi. Bir joyda bor ekan shunaqa ochiq turar ekan, bir otaxon mol boqib yurar ekan shu yerda. Rais kelibdi-da otaxonlarni yig'ib, "Men debdi ishini olib bersam, hurmatli otaxonlar" debdi. Mahallani yig'sanglar, shu hashar yo'li bilan shu qabriston atrofini chiroyli qilib o'rab qo'ysak, nima deysizlar desa, otaxonga yoqmabdi-da bu gap. Rais bu debdi, ha desa, "Men mana shu qishloqda 75 yildan beri yashayman, hali bu yerdan bironta o'lik chiqib ketganini ko'rganim yo'qdirmish." Bu hoji aka endi chiroyli qilib qo'yibdilar, devorlar urib, ichlarining obod gul qilib qo'yibdilar. Bu otaxon to'lqinlanib gapiryapti bir otaxonimiz. Rahmat mana shu hojiga, hoy. Mana shu hojini mikrofonga chiqqanda bir rahmat aytib qo'yasiz biz nomimizdan. Nimaga desam, yo'q, qabristonni shunaqa chiroyli qilib qo'ydi voy. U qabristonni shunaqa chiroyli, Borsangiz, o'lgilaring keladi ya, o'lgilaring keladi. Qarang, xalqimizni o'zi askiyachi, xalqimizni o'zi qiziqchi.